Farosat yo'g'rilgan ey aziz diyor, mehrdan tug'ilgan ey aziz diyor. Navqiron yoshingni qutlaymiz bu kun. Saodat chamani abadiy bahor. Bu oydin kechalar, Oydin kechalar, jon O'zbekiston. Bu yorqin ko'chalar, yorqin ko'chalar, jon O'zbekiston. Bu oydin kechalar, oydin kechalar, jon O'zbekiston. Bu yorqin ko'chalar, yorqin ko'chalar, jon O'zbekiston. Bu bog'u chamanim, jon O'zbekiston. Bu go'zal vatanim, jon O'zbekiston. Bu bog'u chamanim, jon O'zbekiston. Bu go'zal vatanim, jon O'zbekiston. Sen zamon bag'rida yuksalgan orzu, dillarni munavvar aylagan yor. Спасибо большое Махбуль Акрамовне за все. Мы провели очень классное время, смотрели на петроглифы. И она нам все объяснила. Было очень круто. И надеюсь, в будущем я еще приду в лагерь. Было очень круто. Спасибо большое. Hammaga salom. Bizani bugun Sarmusaga qilgan sayohatimiz juda ham maroqli o'tdi. Bizani bu uchun bizani direktorimizga kattakon rahmat. Keyin hamma вожатый воспитатель larga kattakon rahmat. Барлықтарыңа сәлем. Бүгінгі экскурсия өте қатты ұнады. Мақпал Акрамова рахмет айтқым келеді. Өте қатты ұнады мен үшін. Вообще күшті, классно. Всем пока.